Ozod Nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon, bugun Toshkentdan publitsist Sharof Ubaydullayev. Sharof aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ancha bo'ldi gaplashmaganimizga. Mana bugun 19-yilning 27-avgustida gaplashib turibmiz. Ro'parosa 3 yil oldin 16-yilni shu kunida 27-avgustida Karimov to'g'risidagi, Islom Karimov to'g'risidagi mishmishlar qandaydir bir shakl shamoyilga ega bo'la boshlagan va aytish mumkin edi Islom Karimov vafot etdi degan gapni, lekin juda ko'p jurnalistlar qo'rqqan o'sha kuni aytishga, chunki hech qanday bir rasmiy tasdig'i yo'q edi. Nima bo'lsa ham mana 3 yil bo'ldi. 3 yildan keyin har xil baholar berishga ulgurishdi Karimov davriga. Mana yaqinda Senat raisining birinchi o'rinbosari Sodiq Safoyev, ko'p yillar biz asta-sekin o'zbek modeli deb yurdik, bu noto'g'ri bo'lgan siyosat, mana bugun to'g'rilanmoqda dedi. Siz tayyormisiz oradan 3 yil o'tib Karimov davriga bir baho berishga? Yo, men masalan Karim davriga baho berishga sal shoshmagan bo'lardim. Ayniqsa Karimovda davrasida turganlar, Karimovni guruhi deb atalgan kishilar juda ehtiyot bo'lish kerak. Men shu jumladan o'rta Safoyev juda hurmat qilaman. Birga ishlashganmiz, Markazkomdan birga ishlashganmiz, prezident apparatida. Xullas, o'sha siz aytgan davrda Karimov usta mishmishlar tarqaganda, adashmasam, Sodiq Safoyev tashqi ishlar vaziri edi. Tashqi ishlar vaziridan oldin u kishi albatta Germaniyada elchi bo'ldilar, adashmasam Amerikada elchi bo'ldilar. Bu lavozimlar juda katta lavozim va butun tashqi siyosatda o'sha Karimov iqtisodiy modellarini butun dunyoga tarqatishda eng jonbozlik ko'rsatgan odamlardan bittasi bo'lganlar, menimcha biron joyda shubha keltirmaganlar. Yo'q, endi butun dunyoga tarqatishda der ekansiz, chindan ham tarqatgan degan fikr kelib chiqadida. O'zi aslida yo'q narsa edi-ku, Sharof aka. Biz yo'q narsani ham tarqatamiz. Yo, yo'q narsani ham tarqatamiz, propagandasi. Men mana shu bugun bitta narsani o'qib nihoyat masalan ajablandimki, Germaniyada hali o'sha sobiq fashizmda faollari Rossiyaga hujum qilishda oqlab, hozir ham aytaylik ko'plari o'zi deydi yurolmaydi deydi, lekin hali ham sobiq SSRga Rossiyaga hujum qilishga tayyorman der ekan. Ko'ryapsizmi propagandani kuchini? Bu urush oqibatida aytaylik Rossiyada 20 million. O'zbek modeli to'g'risidagi iqtisodiyotni, o'zbek modeli to'g'risidagi targ'ibot, O'zbekistonni chegarasidan xatlab chetga chiqib birovni ishontira olgan emas. Bu mutlaqo ichki ol uchun ishlatilgan gapidi. Biz o'sha yillarda shunday katta simpozimlar o'tkazdik, shunday katta minbarlardan bu chet elda ham sizda yoningizda yurgan og'aylaringiz chet eldagi shunday odamlar topildi. Masalan, mana birinchi Karimov haqidagi avtobiografik asarlarni, nimalarni, qomuslarni yozganlar hammasi chet elliklar bo'ldi. Chet elda ura qilish uchun ham banda ojiz, Sharof aka, banda ojiz. Unday odamni har joydan topish mumkin. Har joydan yashang, hamma millatdan, hamma joydan Angliyadan ham, hamma joydan topish mumkin. Shuning uchun siz Karimov haqida umuman hech joyda ishtima tarqamagan edi, shunday fikrlar tug'ilmagan edi deyishga, masalan Karimov davrida nimalar bo'lgan bo'lsa ochiq aytgan odamlar ham bo'ldi o'sha paytlarda ham. Ochig'i mana siz bilan biz suhbatlarimizda ham aytganmiz, keyin qolaversa yumshoq aytganmiz. Endi nima qilishim, og'ziga haligi nima deydi pishqirib kelayotgan arslonni og'ziga kallamiz tiqib turishimiz kerakmi? Lekin aytganmiz. Masalan, mana bugun siz aytyapsiz Karimov haqida mish-mish tarqaganini bizni mamlakatni ichida deyarli hech kim bilmagan, tashqaridan eshitganmiz. Menga o'sha kuni tong mahali Ismat Xurshov telefon qilgan, mana shunaqa voqea, qanday qaraysiz degan. Mana Ismat Xurshovni saytida turibdi, shu mishmishlarga qanday qaraysiz, bu kishini betobligi to'g'rimi desa, man aytdim, masalan o'sha yerda aytdim, hozir yodimga kelyapti. Chunki biz
27 yil Karimovni atrofida orbitasida aylanib biron marta Karimovni biron bir joyda betob yoki hatto dam olishga ketdi degan gap aytilmas edi. Dam olishga ketdi degan. Shu darajada u kishini o'rni ihota qilinardi, saqlanardi. Shu darajada haligi fikr uyg'onishiga u kishi nima deydi? Doim bizni yonimizda yurganday qilib ko'rsatilardi. Endi qarang. Mana o'sha kuni ozmos yaqindan tabiatini bilgan, sezgan, boring aytaylik qanday deb his qilgan odam sifatida aytdim. Karimov tirik bo'lsa, birinta odam uni kasal deya olmas edi. Men u kishini tirik ekanligiga shubha qilaman dedim va xullas keyin bu dinamika shunday rivojlandiki, kasal og'irlashyapti, kasal og'irlashyapti desa ham, siz bilan suhbatlarda ham aytganman, men to o'sha sentyabrda bilmayman, ikkinchisida e'lon qilindimi, o'shangacha ham, o'shangacha ham biz Karimov endi tirik emas degan fikrda kim so'rasa aytganmiz, ozmas Karimovni tabiatini bilgan odam sifatida. Endi gap unda emas, gap hozir mana siz aytgan gap. Karimovni tutumlarini, Karimovni olib borgan iqtisodiy siyosatini o'sha Safoyevdan kelib chiqib aytyapmizda. Yolg'on ekanligi haqida ketyapti. Va bu haqda endi to'g'ri, buni yolg'onligini Safoyevdan boshqa o'rinbosari gapirgani haqida ketyapti. Safoyevdan tashqari ham juda ko'p odamlar bilgan, o'sha paytda ham bilgan. Men shu masalada ochiq gap juda ham haqqoniy, adolona, mardlik bilan Shavkat Miromonovich tan olganini mana o'sha nima qilib o'rnak qilib ko'rsatmoqchi edim. O'rtoq Mirziyoyev aytdilar bir necha marta, o'sha paytda bilganmiz, juda ko'p narsalarda ahvol qayqirib ketayotganligini bilganmiz, lekin agar men shuni hammasini sabablarini aytadigan bo'lsam, hozir men bu joyda turmas edim dedilar. Bu judayam chuqur gap, chuqur gap, chunki men hatto haligi bir nima bor, bir ko'p aylanadigan gap borki, o'limdan qo'rqasizmi, o'limdan qo'rqasizmi degan gap bor. O'limdan faqat jinni qo'rqmaydi. Xo'p, shu joyda faqat jinni odam qo'rqmaydi. Shu joyda suhbatni buramiz, to'xtang. To'xtang endi. Sharof aka, suhbatni buramiz. Mana Karimov davrida u kishini tanqid qilish mumkin emas edi. Hozir aytdingiz, prezident Mirziyoyevni o'zi ham tan oldi. Shuni aytdi, dedingiz, ha? Mana Safoyev ham, Sodiq Safoyev ham o'sha davrda tanqid qila olmagan, bugun endi tanqid qilyapti. Bugun tanqid qilish sharoiti bormi, yo'qmi Mirziyoyevni? Endi siz doimo nima deydi, shunday nima qo'yasizki, shu yerda albatta haligi nima deydi, odamni nima qilishingiz kerak, shu yerda hal qilishingiz kerak, yo tirik, yo hayot, yo mamot. Men bu masalada aytmoqchimanki, tak, bugun har holda kechagi zamon emas. Kechagi zamon emas. Endi Mirziyoyev bo'ladimi, boshqa aytaylik davlat arbobi bo'ladimi, konkret masalada masalan tanqid qilsa odam nima deydi, ajablanmasligi mumkin. Mana hozir bitta juda ham bir Karimovni haligi guruhida, Karimov davrasida juda ko'p javlon urgan, o'sha davrda deylik jamoat arbobi sanalgan odam bugun O'zbekistondagi butun qurilishlarda hademay yorilib ketadi, davlat hammasi qochib ketadi, xalq qoladi yana ishtonsiz degan gap. Men indamoqchimasdim. Men bu mavzuga yo'q. Ya mayli, qurilishdan bunday xulosa chiqarma. Bunaqa yalang'och tanqidga, biz qarshi. Endi to'xtang. Men o'zim teginmoqchi emas edim bu mavzuga. Siz o'zingiz bilaman sizni. Ikkalamiz ham gap nima haqda ketayotganini bilib turibmiz. Albatta, albatta. Endi xuddi o'sha odammi, o'sha chiqishi Mirziyoyev davrida Mirziyoyevni tanqid qilish mumkin degan fikrni yaratayotgan edi. Mirziyoyevni o'zi yoki u kishini qo'l ostidagilar o'sha odamga, o'sha yozuvchiga bir narsa deganidan xabarim yo'q. Har holda menda shunday ma'lumot yo'q. Lekin ha, bo'pti, endi yozuvchi odam ekan, o'zini fikrini bildiribdi, bildirishga haqqi bor demasdan ba'zilar u kishini
yo'riga g'isht qalashni boshladi. To'g'rimi shu? Siz shu gaplar hayotga mos kelmaydi degan gapni albatta go'riga g'isht bilan taqqoslamang. Masalan, hozirgi davrda boring aytaylik shu Mirziyoyev davrini tanqid qiladigan nuqtalari juda ham yetarli. Masalan, men agar o'zimdan so'raydigan bo'lsangiz, korrupsiya biron bir masalada orqaga ketayotgan yo'q, biron bir masalada, hatto 3 general prokuratura prokurorimiz, sen prokurorimiz gapni olib qo'ysin. Hozir. Yo, men konkret aytmoqchiman. Qurilish bo'yicha, qurilishlar buni, qurilishlarni to'g'ri ketayotganiga, buzilishlarni to'g'ri ketayotganiga shubha bildirish mumkin emasmi? Shu qadar ihotalangan, shu qadar himoya qilingan hududmi u? Yo, mana siz endi bitta shu masalaga turib oldingiz, men konkret aytmoqchiman. Umuman O'zbekistonda shahar qurilishlari, yana sitilar haqida nahotki shunday qilib gapirish kerak. Masalan, qanday gapirsa to'g'ri bo'ladi? Yo, masalan, konkret mana aytaylik, palon obyekt noto'g'ri qurilyapti. Buni mutlaqo o'zbekcha emas, o'zbek masalan mentalitetiga to'g'ri kelmaydi, ob-havosiga to'g'ri kelmaydi, hokazo deb konkret, agar u juda katta arxitektor bo'lsa, katta arxitektorlardan jalb qilib, fikr olib, agar bir fundamental bir tanqid chiqsa maylidi, siti qurayotganlar ertaga qochib ketadi deydi. Bu nima degan gap? Bu deydi shunday faktki deydi, yoriladi, ular deydi hamma deydi haligi qarzga botiradi, pullarni oladi, qochib ketadi, ishonsiz xalq qoladi deydi. Siz publitsist odamsiz. U yozuvchini ham o'sha posti, o'sha publitsistika edi. Publitsist, masalan, xuddi shu mavzudan kelib chiqadigan bo'lsak, qurilish bo'yicha ekspert emas. U ko'nglida paydo bo'lgan shubhalarni jamoatchilikka bildiryapti, jamoatchilikni shu haqda o'ylashga chorlayapti. Buni nimasi yomon? Yo, mana men endi sizdan bu masalani tortishmayman. Siz ham endi shunday bir xudoni bandasiz, bir narzanaligi bo'lsa chilvir solib tortaverasiz. Men unga O'zbekistonda eng bir ajoyib haligi yozuvchisi Abulqosim Mamarasulovni so'zi bilan javob beraman. O'qing, ana u hech kim unga ham zakaz qilgan yo'q. Mana men ali qildim. Menga ham hech kim zakaz qilgan yo'q. Bu kecha kunduzda zakaz qilish degan gaplarni umuman men siz bilan suhbatga chorlayapsiz faqat. Abulqosim aytayapti. Bu odam deydi. Karimovni ham o'zini paytida 1-2 chaynaganida, haqiqatan chaynaganida, bular bir guruh tuzganida, u guruhda aytaylik o'sha bir guruh yoshlar deydi o'sha paytda, Usmon Azim deydi, Xayriddin Sulton deydi va hokazolar Karimov davrida Yozuvchilar Sayuzini qo'lga olamiz deb Odil Yoqubovga qilgan tazyiqini shu darajada ishonchsiz yozadiki, haligi Sayuzi biletlarini nimani bitiga ortib yuborganlarini Xayriddin Sulton. Uni ham o'qigan bo'lsangiz, bilan endi mana bu javobni ayting. Agar o'sha biz aytayotgan yozuvchi o'sha postini qilmaganda, shu kishiga qarshi shu kampaniya ko'tarilmagan bo'lardi. Men bu mavzuda gapirar ekanman, bitta narsani istayapmanda Sharof aka. Bir adib boshqa bir adibni og'zini yopishga harakat qilishi to'g'ri emas. Yo'q, siz bunday qil. Unda demak, bir odam gapiraveradi, hamma uni eshitib, Sarvar Usmonni eshitganday, mana radiodan eshitamiz, sizga hech qanaqa javob bera olmaymiz. Shunday bo'lishini istaysiz. Masalan, mana o'sha siz gapiryapsiz. Endi siz imkoniyat aytaylik alohida gapirtirib haligi olmoqchisiz. Shuning uchun bitta odam bilan aytaylik bunday imkoniyat bor, lekin asosiy odam sizni eshituvchingiz. Endi siz ham ikkovingiz eshiting. O'sha odam siz aytayotgan odam Karimov davrida Karimov uni boshqarib bo'lmasligini, ularni guruhini juda ham ashaddiyligi uchun Karimov anchagina usta odam edi. Hammasini chaqirib ishga oldi. Hammasini. Mana uni nimani kitobida ham juda chiroyli yozgan. Chaqirib ishga oldi va bir kiyit ishlatib. Ministr qildi. Ministr qildi. O'zbek filmi butun anjomlarini, qurilish materiallarini uyiga olib borib ishlatib yuborgan ekan, qamaldi. Qamoqdan ham
nima qilib nima bilan amnistiya bilan ozod qildi, qamoqda etib qo'ymadi. Ammo Jamol Kamol uni qanday jinoiy ishlarini hammasini Jamol Kamol gapirib berdi. Jamol Kamol ochiq gap aytib, o'sha yerda gapi bor, suni og'zimga olishga og'zimni harom qilishni istamayman dedi, lekin baribir Abulqosim chiroyli aytdi hozirgi hukumatga, Karimga o'xshab bitta oltin tovoq qo'yib qo'yinglar dedi, ichiga dedi ozroq suyak tashlab, oyoqlaringni yalab yotadi, bu Karim davrida shunday qilib kun ko'rgan, shunday qilib ochko olgan, shunday qilib mansab olgan degan gapi haqiqatdan judayam mos keladi. Yotib 70 yilligimda hech kim nishonlamadi, 70 yilligimda menga hech qanaqa xalq yozuvchisi bermadi, hokazo. Endi man ochiq aytayu, Muhammaddo'st, yana bir marta aytaman, Muhammaddo'st, xulosalik, Muhammaddo'st yolg'iz emas. Muhammaddo'sti prezidenti yonida, prezidenti atrofida juda katta guruhi bor. O'sha guruh hali juda kuchli, hali o'sha guruh oltin nimadan tovoqdan ayrilib qolishni istamaydi. Hamma mola mana shunday kelishdi. Shuning uchun Sharof aka, men biz aytayotganimiz yozuvchi bilan hech qachon gaplashgan emasman. Menga alam qilgani faqat shu bitta bir tanqidiy fikr bildirib qo'yganidan keyin ga qarshi shunaqa juda keng ko'lamli kampaniya boshlanib ketgani menga alam qilyapti va o'sha kampaniya yo'q, bunga hukumat aytmas, hukumat hech qanaqa aloqasi yo'q. Ba'zilar siz aytgan bitta gap emas. Ba'zilarning orasida meni suhbatdoshim ham borligi menga alam qilyapti. Keling, boshqa mavzuga. Yo'q, mana sizni suhbatdoshingiz bitta sizga savolim bor. Sizga bitta savolim bor. 30 yil, 27 yil konkret Karimov davrida bironta uy-joy qurilmadi. Bironta odamga bironta kvartirani kaliti berilmadi. Muhammaddo'st qayerda edi shu masalani bir ko'tarsa? O'sha paytda yoki hozir ko'tarsa? Nima uchun kampiringga kavusha bermading deyapsiz endi? Ha, yashang. Endi mana Sergeli degan bitta rayonimizda 350 ta dom qurilib, Toshkent shahrida 30 ming aholisi ko'chib borib, bitta shahar paydo bo'ldi 2 yilda ichida. Buni olqishlash kerakmi? Endi kamchiliklarimiz bor, kamchiliklarimiz shu kecha kunduzda bu qurilishlar emas. Asosiy kamchiliklarimiz, man sizga 100% aytaman, mamlakatni fojiasi, mamlakatni nihoyat darajada orqaga tortayotgan, oyog'iga kishon solayotgan bu korrupsiya. Korrupsiya bilan kurashish juda qiyin ekanligini prezident ham aytdilar, boshqalar ham aytdilar, lekin buni eng yaxshi bir usuli o'sha Singapurda prezidentimi o'sha aytgan ekan-ku, axir bir 4-5 ta eng yaqin ishongan odamingizni olib oyog'idan osib qo'ying rahbarni. Qolgan rahbar birontasi korrupsiyani yaqiniga kelmaydi. Buni man ana mayna qushlagan bir qush bor. Prezidentni kim haqt beryapti shu ishni qilishga? Yo'q, endi korrupsioner chopib ko'chaga chiqib man deb alik qilmasaganda uni ham fosh qiladigan ikkinchi korrupsioner. O'sha bosh prokuraturalarimiz nimaga gruppa qamoqda yotibdi? Nimaga SNBimiz gruppa qamoqda yotibdi? Fosh qiladiganlar o'shalar. O'shalarni xudo urib ketgan. Ularni bir kunda tozalab bo'lmas ekan. Shuning uchun yana aytaman, bizda bir mayna qush degan qush bor. Miltiq bilan otib tugatolmaysiz, qo'rqitolmaysiz, lekin bittasini otib osib qo'ysangiz, uni biroz agar qanotini qimillatib alay qilib tursa, jamiki mayna qush o'sha hovliga qo'nmaydi. Korrupsiyani osib qo'ydi-ku ikkitasini, baribir bo'lmayapti. Yo'q, endi yo'q, bu ikkitasi kam ekan. Eng yaxshi bitta yo'li bor. Men sizga shuni yana aytmoqchiman. Bitta yaxshi imkoniyat tug'ilib turibdi bugun O'zbekiston hukumatida. Jaslarni tugatish juda to'g'ri siyosat. Buni hozir aytaylik, jaslarni tugatishni butun xalqaro jamiyat ham, sizni yoningizda og'aylaringiz ham, O'zbekistonda ham jaslarda yotib kelganlarning quvonchini ko'rsangiz. Lekin men jaslarni bir chekkasini saqlab qolish tarafdoriman. Chunki devorib jag'imiz to'lgan. Yo'q, jaslik deb tugatishdi. Mas tugatish birovni orzusi ham, xayoliga ham sig'masdi. Buni ko'ryapsizmi, jaslikni? U faqat haligi bo'lgani uchun emas, nomi jaslik bo'lgani uchun emas. Jaslik umuman inson bandasiga mo'ljallab qurilmagani uchun, inson bandasiga umuman to'g'ri kelmasligi uchun, bugungi O'zbekistonda siyosatga umuman to'g'ri kelmasligi uchun uni bahridan o'tildi. Lekin 3 ta toifa kamida o'sha jaslikni obod qilib tursa bo'lardi. Bittasi
Birincisi korrupsiyonerler. Korrupsiyonerler o bar kıynaş tarafları olmaz mı? Mayna kuşku uçup asıp koyuş tarafları yemez mi? Lekin kogan korrupsiyonerler Ali Gündem'e deydi, Stoltay'dan kolunu çözüp davlatta itelik hazinesi kolunu tıkayetken halkı adamları kıynayetken korrupsiyoner deyken bu dehşatlı itelik nafs bandaları kuzunu olduğu için casıl turuş gerek. Az maz bu itelik Ali Kılıçı mümkün. İkincisi hazır bizde bana ölüm cezası yok. Ölüm cezasının tıkılaştığı yenge pişkimde yok muydu? Bu uncalık eteli mantıki nime bu muydu? Lekin adam öldürgen, kastan adam öldürgen, adam öldürüştü kastı eğlendirgen. Bir neşe mertte adam öldürüşlerine eteli hunar kılı olgan adamlardı. Şimdi biz yerge birge abarıp Ali Kılıçımız şartemez. Uşu casılıkla bari yoksun. Yok ki. Eteli yine bitti taife cinayet var. Bu aytaylik zorlash. O'sha zorlashni biz mana shular bilan tenglashtirishimiz kerak. Kim bunga shuva qiladigan bo'lsa, o'sha zo'rlangan ayol, qiz o'rniga o'zini qizini, o'zini singlisini qo'yib ko'rsin, darhol tushunib yetadi. Mana shu 3ta toifa zo'rlash, qotillik, qiziqki, ashaddiy qotillik va xo'p, sizni korrupsiyani uchalasini sizni taklifingizni qabul qilgan deylik. Yana bitta toifa qo'shaylik deydi bittasi. Undan keyin u boshqa. Ya u boshqa. Mana o'lim jazosini dunyoda birinchi bo'lib taqiqlagan o'sha Amerikani hozir yarimdan ko'p shtati hammasini tikladi. Hatto mana endi aytaylik boshqa demokratik mamlakatlar. Xitoyda har yiliga 50 ming odamni kamida pora bilan korrupsiya bilan otadi. Biz uni mayli lekin biz korrupsionerda ozroq bir haligi nima qilishni ham qattiqroq bir chorasini ham ko'rolmayapmiz. Ko'rolmayapmiz. Shunday seytni ochsa hokimnikidan 1 million, uyiga borib alik qilsa 10 million, yana tayniklarini topsa cheksiz. Buni bilmaydimi? Man mana bugun nuroniyda ishlayman. Man shu nuroniyni ichida ham ozmas shu ochiq aytaman. O'sha korrupsiya nuroniy ichida ham bor. Nuroniyni ichida ham bor. Man buni masalan bitta konkret odam ustida aytganim yo'q. Nuroniyni ichida ham bor. Nuroniyni oltin medallarini sotayotgan odamlar bor. Mani chaqirib so'rasin, ro'yxatini beraman. Ro'yxatini beraman. Shu bugun Aliga kelib, ertaga nuroniyga adalasiz endi. Yo mayli, men ro'yxatini beraman. Ertasiga masalan oltin medallarni taqib etayotgan odamlar bor. To'ylarga olib borib topshirib kelayotgan odamlar bor. Endi bularga chek qo'yish kerak. Shu sababki bironta urush qatnashchisi olgan yo'q. Bironta o'tgan yili akademik olgan yo'q. Endi buni qo'l qo'yayotgan tepada ham odamlar bor. Tepada ham odamlar. Lekin biz ularni yaxshigina sotib olganmiz. Masalan, hukumatda bizani kuratorimizni otasi olgan. Shahar hokimini akasi olgan. Bular og'zini ochib alaykum turadi. Endi nima deydi? Labbay deb turadi. Yana prezident apparatda shunday bir katta odam olgan, uyalmasdan kabinetiga yetib berganmiz. Endi bular bunday olib qaraganda hozir o'rta Sapayev ham mana hozir Sapayevdan boshladik-ku gapni. Mana shu iqtisodiy tamoyillar o'zbek modellarini xatosida mani mana bunday aybim bor, mana bunday kamchiligim bor. O'sha paytda mana Mirziyoyev aytdi deyapmanku, o'sha narsalarni to'xtatolmaganman. O'zimni uchastkamda ham shuni ochiq aytolmaganman desa man qoyil qolardim. Lekin endi 3 yil o'tgandan keyin Karimov unday edi, palon modeli bunday edi deyish Karimovni atrofidagi yaqin odamlar uchun kechirilmaydigan gunoh. Endi borib endi qabrni ustida ham haligi nima deydi Iskandarni shohi bor deganga o'xshagan gapga o'xshaydi bu. Shuning uchun yaxshi hali Karimov davrini judayam qattiq qoralab ham yubormasligimiz kerak. Buni juda katta bayroq ham qilib bu davr hali ozroq tinish kerak. Kecha bir Luqmon Bo'rixon degani olov tutgan odam degan roman e'lon qilibdi. Bu materiallarini Karimov muzeyidagilar berganimiz. Karimov muzeyidagilar Karimovni faqat haligi oppoq tomonlarini emas, bir jiddiyroq tomonlarini to'laqonli yoritish uchun hali davr roman uchun yetilgan yo'q davr. Bu bir. Ikkinchidan mana o'sha muzeydagi odamlar haqida ham ikki og'iz fikrim bor. Ana o'sha bugun Karimovni juda urra-urra qilib alik qilayotganlarni o'zlari ana shu nuroniydan bultur 4-6 medal olgan.
من حیران من اوشه موزیده زفوزیه باگد بو کنده حال باگد من نورانی ایشی شیه من بلمه من نورانی ایشی ده قاریلر و فخریلر بویشه رئیس تو ارون بسارم من اوشه کمیسیال رئیسون ارون بسارم من بلمه من کنده آگد آچه گد اوزیزگی کمپرامت ایتیب بان اوزیم کمپرامت ایتیب بان چونکه بگن سوبر مایلیس بولدو مایلیس دیم ایتتم این توفت ایلی بولدار سن دیدم توفت ایلی دیدم چونکه ارتگه اوزبکستانگه بر 70 تا خلقارا اولمپیادانه میدالین افگیگن لیسیده دیرکتره تک اینده شونه یسته یوبیلیه یکن شو حقته بولترام اتکز آلمگندی بولترام کمدر دیلاسونی یوکاتوارد اینده شو یسته یوبیلیه یکن شو یوبیلیه عرفاسه دیم توختب ترایلیک ارتدن که این خلایلیک دیگن گفلار بولودو من مناشو گفلانه بگونم اوزمزی ایچگی سالام نمامزده ایتدم خالا ورسا بر شتاسوز مخبرلارگه بیر وارلگن شتاسوز مخبرلارگه بیر وارلگن تاک من اینده منو منا اسمت خوشب بر یلدن بیر سورایده ایتگنم یوک منا سزگه ایتیب من چونکه شونده من نمانگه تیگدینیز مثلان تاک اینده بس حاضر اوزمزدن باشلاشمز گرک کمچیگلارمزده Çünkü orta sapayıpam bu masalalarda cüdeyem oşa nümanı kuruhu da bugan, arbitası da bugan, bu mülahazalarda hazır palancı yamanıdı deyiş bilen, bugünkü tamayiller yakşıydı degen gaptı, ikalası birbirini şimdi yanmayan turgen okşaydı, adam da kaşı gitti geldi. Çünkü Karim Davrı'ya birinci bulup taşatken Hayrizin Sultan bulur, birinci. Kilvidine gitsindeyi tavsırı verirken, televizyonunu bu türlü aytaylık komandası bunu nımakladı, tasdıklaydı. Karimov de tilge olması yakıda. Ulgenden keyif. Yakşıyam Uzbekistan hükümeti bu masalarını doğruladı. Karimov takılınan nom imaz ve bundan keyifem takılınan nom bulmaydı. Lekin onge baha bir işte keçe Karimov de altın tavağıdan kallasını kurtarmayan adamlar oşa kallasını o şeyden Bola çakasını bakan adamlar azra ihtiyat buluş gerek. Atrafka karab duruş gerek. Ne kadar Raşid-i Fakı'da hazır Halil Brant'a Raman yaratılgen yok. Osman Yusuf Fakı'da Brant'a Raman yaratılgen yok. Uzbekistan'da Osman Yusuf'u Raşid'i Kalavursa Payzullah Hoca'yip tabi arbablar Uzbekistan'da hali cüdeyem kam tapıladı. Cüdeyem kam tapıladı. Bana indi bugün biz Aynen masalalarda çukurra mülahaza kılıp, imkaniyet bir de rahmet hükümetimiz, rahbariyatımız. Şimdi biz kinrak fikirler, abiktivrak, adaletlirak fikirler. Bazı narsalarını şimdi aleykırışımız gerek, doğrulaşımız gerek. Raman için. Karim Fakı'da aldırılan bir akbarat degen yigit Raman yazdı. Yakşı jurnalist, lakin bütünle yalgan yaşıklar. Ben onu muhakemesinde aittim. Judayam yaxshi qabul qildi. Qaytadan ishlayman aka dedi. Masalan, endi buni orqasida turgan o'sha ayrim odamlar borga o'xshaydi. Men o'shalarga aytmoqchiman. Karimovning hurmatini Xudoga shukr nihoyat darajada keragidan ham yuqoriroq qildik. Buning uchun juda to'g'ri qildik. Biz Qirg'iziston emasmiz, bir-birini quvib qamab turadigan. Biz o'zimizdan oldingilarni, marhumlarni, mana bittasi Rashidovni quva-quva oxiri nima bo'ldik? Oxiri Rashidovni obro' e'tibori xalqni qalbida ekanligini bugun hamma ko'rib turibdi. Shuning uchun tarixga baho berishda shoshmaylik, tanqid aytadigan bo'lsak o'zimizdan kelib chiqaylik. Qolaversa, Karimov davri bu katta davr, u kishini tarixdan hech kim o'chirib tashlay olmaydi, hech kim o'chirish haqida o'ylamasligi ham kerak, lekin u davrni uyog'idan, buyog'idan o'tib, bugungi zamonga moslab gapirsak ozroq uyat bo'ladi. Endi Sodiq Safoyev juda katta arbob, juda katta diplomatiyani rahbarlaridan bo'lgan, hozir ham juda katta vazifada. U kishini gapi albatta juda ko'p odamlar uchun tushunarsiz bo'lishi mumkin. Men shunday o'zim ham qabul qildim. Bu umuman o'tmishga biz o'sha juda ham adolona gap bor. To'pponcha ham otmaylik, o'qiyoyimdan ham otmaylik. Chunki kelajak bizga bularni hammasini qaytaradi. Tamam. Biz Sharof aka tumtaroqroq suhbat bo'ldi, lekin yaxshi gaplar bo'ldi.
Rahmat Ya, sizga. savol bitta bugun bo'lishi mumkin-da. O'sha savolga qarab javob ham bo'ladi. Endi